Hammaga salom, siz bilan Sindorus. Demak, bugun biz o hammani o'ylantirgan o'sha odam qo'shuvchi 100 dollarlik dastur qanchalik foydali va qayerdan qanday usulda sotib olinadi degan savolga javob topamiz. Demak, ushbu videodasiga aslida sotuv uchun chiqarilgan edi. Ikkita video darslik. Hozirda biz birinchisini ko'rib chiqamiz, ya'ni qanday qilib sotib olish va qanday effekt berish haqida qisqacha tushuntirib o'taman. Demak, siz bilan Sindorus, kanalimizga obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Biz boshladik. Hammaga salom, siz bilan har doimgidek Sindorus. Demak, siz bu videoni ko'rib turibsizmi? Demak, mening yopiq video darsliklarimni sotib olgansiz. Biz bugun o'rganadigan narsa bu qanday qilib ruslarning odam qo'shuvchi softini sotib olish va uni foydalanish ni tushuntirish. Demak, videoni ko'rishdan oldin Telegraph Uzbekistan Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'ying. Telegraph deb qidirsangiz chiqadi. Albatta, bu kanalda ajoyib yangiliklar yoritib boriladi va yangi pullik video darsliklar haqidagi ma'lumotlar ham joylab boriladi. Bundan tashqari Telegramdagi Sindorus kanaliga ham obuna bo'lib qo'ying. Demak, bugun bizga kerak bo'ladigan narsa bu oddiygina sayt. Oddiygina demaylik, aynan bizga kerakli bo'lgan dasturni sotib olish uchun sayt. Demak, saytga o'tamiz. Quyida ko'rib turganingiz ondash sayti tigi.ondash.net. Demak, ushbu saytni qidirib topish orqali yoki men jo'natgan ssilkaga bosish orqali ushbu saytga o'tishingiz mumkin. Ssilka video ostida qoldiring. Yaxshiroq men jo'natgan ssilka orqali o'tsangiz, sizga kupon ga nomer beriladi. Aktivatsiya orqali siz programmani, dasturni arzonroq holatda sotib olishingiz mumkin. Skidka bilan. Demak, sayt bilan tanishib chiqamiz. Bu yerda ondashning ustunlik taraflari, effektivligi, tezkorligi, tushunarli nastroyka va boshqalar. Demak, bu yerda ondash nima qila olishi. Parser yordamida biz o'zimizga kerakli guruhdan o'zimizga kerakli insonlarni 10,000 tagacha bemalol o'zimizga ro'yxatimizga olib olishimiz mumkin. Username'larni yig'ib, rasmiy orqali do'stlarimizga yoki xohlagan odamimizga xabarlarni jo'natishimiz, invite orqali guruhdan guruhga odam qo'shish, registrator, registratsiya akkauntlari registratsiyasi va nakrutka prosmotr o'zimizning akkauntlarimiz yordamida prosmotrlarni ko'paytirishimiz va menejer akkauntlarni bir vaqtning o'zida bemalol o'zimiz boshqarishimiz mumkin. Demak, softning narxi bir haftalik narx 499 rubl. Bir oylik esa 1349 rubl. Demak, bu yerda hammasining narxi birin-ketin oshib borgan va orada chegirma bilan ketgan. Demak, butun layga bo'lgan dostup 7099 rubl, ya'ni 7100 rubl deylik. Demak, buni hozirda biz aynan bu narsaga qanday qilib to'lov qilishni o'rganamiz. Demak, tepadan VT bo'limini topamiz. Mana bu, agarda sayt rus tilida bo'lmasa, rus tiliga o'tkazib olishingiz mumkin. VT bo'limiga topib bosamiz. Va bu yerda mana bunaq oyna ochiladi va oynani pastroqga qarasak, zaregistrirovat degan yozuv turadi. Demak, o'sha yozuvga bosamiz. Va bu yerda email kiritishimizni so'raladi. Emaildan so'ng parol kiritamiz. Demak, o'zimizning emailni kiritamiz. Keyingi qatorga o'tib esa parol o'ylab topamiz. Demak, bironta parol o'ylab topib, bu yerga kiritamiz va keyingi qatorga o'sha o'ylab topgan parolimizni qaytadan kiritamiz. Va mana bu yerda ya ne robot degan tugmani bosamiz, ya'ni captchadan o'tib olamiz. Oldin ushbu kompyuterdan captcha shartlarini bajarganim uchun captcha chiqmadi. Demak, registrirovat tugmasi bosiladi. Va biz saytga registratsiya qilamiz. Mana bu yerda bunaqa oyna ochiladi. Demak, tepada bizning emailimiz ko'rsatiladi va boshqalar. Endi esa ondash bosh bo'limga qaytamiz va dasturni sotib olib ko'ramiz. Mana bu yerda bonuslardan, bonus bo'limidan kirishimiz mumkin. Demak, hozir sinov uchun biz haftalik narsani topamiz. Demak, o'zidan o'ti chiqmayapti.
mana bu tugmani bosib ko'ramiz va atmena qilib promokodni olishimiz mumkin. Mana bu yerda promokod kiritildi. Demak, men tashlagan link orqali o'ting, promokod beriladi va sizga dastur arzonlashtirib beriladi. Demak, 434 rublga tushib berildi. Apply to sechas tugmasini bosamiz va mana bu yerdan o'zimizga ma'qulini tanlaymiz. Demak, Yandex kassa, cryptocurrency. Demak, Yevropa kassasini tanlab qo'ya qolaman men. Va go. Demak, bizga quyidagidek o'yin ochiladi. Demak, o'zingizga xohlagan Visa, Kiwi, Yandex, Dengi orqali to'lashingiz mumkin. Demak, men Kiwi orqali to'layman. Telefon nomeringizni kiritasiz. Strana O'zbekiston tanlandi. Demak, telefon nomer, email address kiritamiz va оплатить 434 to 10 rubl. Bosamiz. Demak, kutamiz. Bizga quyidagidek o'yin ochiladi va загрузка формы. Endi Kiwi'miz parolini kirgizib, Kiwi'dan registratsiya qilamiz. Registratsiya emas, VIT, ya'ni kiramiz o'zimizning kashalogimizga. Demak, parolimizni yozib olamiz va VIT tugmasiga bosamiz. Biz sayt orqali o'zimizning Kiwi kashalogimizga kirdik va mana bu yerda оплатить 434 rublni bosamiz. Va biz to'lovni amalga oshirgan bo'lamiz. Оплатить bosamiz. Bosganimizdan so'ng parolni yana qaytadan so'raydi aniqligini isbotlash uchun. Parolni yana qaytadan kiritamiz. Voyti. Va mana bu yerda оплатить 434 rubl tugmasini bosamiz. Endi esa bizga Kiwi'dan telefonimizdagi qurilmamizga push SMS keladi, ya'ni notifikatsiya keladi. O'sha notifikatsiyaga kelgan kodni bu yerga kiritamiz. Demak, ozroq kutamiz, telefonimizdagi Kiwi dasturidan xabardor bo'lib turamiz. Bizga kod kelishi kerak. Demak, kod keldi, kodni kiritamiz va продолжить tugmasini bosamiz. Оплата переводена, demak, to'lov amalga oshirildi. Endi esa ondash saytiga qaytamiz. Demak, kabinet bo'limiga qaraymiz. To'lov amalga oshirganmiz, bir necha daqiqalarda aniqlanishi kerak. Hozircha to'lov amalga oshirilmayapti. Demak, bir necha daqiqa kutib turamiz. Shu yerda eslatma, agarda siz akkaunt ochitgan bo'lsangiz, email manzilingizni to'g'ri kirishga harakat qiling. Mana bu yerda men email manzilimni saytga noto'g'ri kirgizib qo'ygan ekanman. Buni sal keyinroq tushundim. Afsuski, buni to'g'irlab bo'lmaydi, lekin email manzili noto'g'ri bo'lsa ham, buning ahamiyati yo'q. Demak, dasturdan bemalol foydalana olasiz. Demak, mana bu yerda podpiska amalga oshirilibdi. Podpiska do shu sanagacha. Demak, to'lovimiz amalga oshirildi. Mana bu yerda download tugmasini bosish orqali endi biz o'zimizga dasturni yuklab olamiz. Bu dasturni men yuklab olib o'rnatganim sababli yuklab olish shart emas. Agarda macOS ishlatsangiz, mana bu yerdan macOS uchun klientni yuklab olishingiz mumkin. Demak, bo'sh ekranga o'tamiz va ondash Telegram ustunlikka bo'lingandan so'ng mana shu narsa chiqadi. Ustunlikka qilguncha antivirusingizni vaqtinchalik o'chirib turishni esdan chiqarmang. Bu har doim ham kerak bo'ladi. Demak, ondashni ishga tushirganimizda mana bu oynacha bizga paydo bo'ladi va bu yerga o'zimizning emailni, saytga avtorizatsiya qilgan emailimizni kiritamiz. Mana bu yerdan nusxalab olganingiz yaxshiroq. Xalroq saytga kirgan emailimizni yozamiz va parolni kiritamiz va I'm not a robot, ya'ni captchadan o'tamiz. Demak, hammasini bajarib bo'lgach, VIT tugmasini bosamiz.
Вы успешно авторизировались. Глаз авторизация амалига ошырылды. Демек, бізді қойдагедек ойна корнады. Проверка обновления. Загрузаю дополнительные обновления. Бу ойна жуда коп вақт көрсіп тұрылжы мүмкін. Не үчін сабыр қылжыңызды сорайма. Агар да сабыр қылганыңызды хам үнчалик болмаса, оқшамаса. Шунчаки дастурдан чықын. Компьютеріңізге перезагрузка берін. Ва дастурна қайтаттан ішке түшіріп көрін. Демек, біздің телеграм каналге абоне болып қойшық. Хаместан чықармайын. Тиграфус каналы. Шундай қылып, видеоның бірінші қысымы түгеді. Кейінгі қысымларда көріш күнче. Демек, сіз қазір көргеніңіз видеоның бірінші қысымы қысабыланды. Бірінші қысымда біз видеоны дастурны сатып алдик, орнаттик, ва енді кіріш көрім мақтамыз. Дастур әнче құлай, онда мультиаккаунтлар қолап қуатланады. Ва қамда көпләп үстінлік таманлары бар. Масалан, бір вақтыңызда 150-лікті аккаунтларыңызды олап қойген қалатты, сталген көріпіңізге оша 150-лікті аккаунттан бітті түгімені басу арқалай қошыңыз мүмкін. Бұ қозады әнче файдалы. Әгер көрген болсаңыз, көпчілік бұ дастурдан әнче файдаланды ва бұ дастурдан әнче көп адам қошып, әнче файда көріп алды, әнче пұл ішіліп алды. Демәк. Ushbu dasturni sotib olishni maslahat beraman. Agarda sotib olgan bo'lsangiz, qanday ishlatishni tushunmayotgan yoki bu bo'yicha ikkilanayotgan bo'lsangiz, videoning ikkinchi qismini atigi 40 ming so'mga sotib olishingiz mumkin. Atigi 40 ming so'm yoki da balki narx tushishi mumkin yoki da balki ko'tarilishi mumkin. Shuning uchun shoshilib qolishni maslahat beraman. Agarda narx ko'tarilib ketsa, bu minus tomonga rol o'ynashi mumkin. Demak, sotib olish uchun Telegramdan Sindorbek o'zga yoki da +99 +998 90 313 79 44 raqamlariga SMS tarzida yozish orqali sotib olishingiz mumkin. Agarda qo'ng'iroq qilsangiz ham bezovta qilmaydigan holatda qo'ng'iroq qilishingizni so'rar edim. Aniq sotib oladigan bo'lsangiz murojaat qiling. Demak, bugungi o'rganadigan narsamiz shu edi. Keyingi video darsliklarda bundanda yaxshiroq odam qo'shish usullari haqida gaplashamiz. Siz bilan Zinoruz bo'ldi. Hammaga rahmat. Omad bizning kanalimizdan uzoqlashmang.